assalomu alaykum sizlar mister inrsh akademiyasining merfi uchun maxsus mavzulashtirilgan audiosini tinglamoqdasiz demak bugungi mavzuyimiz o'tgan mavzuyimizi bevosita davomi hisoblanadi ya'ni gap o'ttiz ikkinchi yunit haqida ketyapti qizil merpfi ho'p qaraydigan bo'lsak o'tgan darsimizda biz tzer is hamda her arni o'tgandik endi bugun xuddi shu so'zlarni ya'ni kirish gaplarni kirish qismi belgilab beruvchi birikmalarni zamonlarda ko'rib chiqamiz there was there were has been will be endi yani aslida bularni zamonlarga bo'lishni juda judaham yaxshi bilishingiz kerak oldindan bilishingiz kerak chunki zamonlarni o'tdik there is zea o'tganimizdan keyin o'zingiz qo'yib olaverishingiz kerak lekin ko'p murojaat bo'lganligi uchun bunga murfi ham buni alohida o'ttiz ikkinchi unit qilib bizga bitta yunitni ajratyapti o'rganib chiqishimiz uchun demak boshladik demak birinchi turibdi mana is or yeah, nah, ya'ni zero zero holatini o'rganish uchun 31 unitni ko'rib qo'ying deyapti was zor holatini ko'rish uchun 11 unit present perfect has been have benhavebeen ko'rish uchun 15-17, xullas 23-unit will da uchun shularni bir eslab qo'yamiz undan keyin pastdagi jadvalga o'tamiz agar o'tgan darsimizda esingizda bo'lsa aytgandik agar biron bir narsaning mavjudligini yoki borligini bildirmoqchi bo'lsak zeradan foydalanamiz endi shu o'tgan zamonda bo'ladigan bo'lsa zer was zer dan foydalanamiz a bu yerda ham aytyapti the time is now 11 o'clock ya'ni hozir soat 11. bir there was a train at 10:30. ya'ni o'n o'ttizda poyezd bor edi hozir 11, bir demak o'n bu o'tmiş. shuning uchun ham bu gapiryapti was bilan agar is bilan gapirganda bu hozir bo'lib qolish kerak edi a ham bizda shuni tushuntiryapti ikkalasini solishtirib beryapti mana there is hamda there wasni there ar hamda there were. ho'p bittadan misolni ko'ryapmiz there is a good film on tv this evening bugun televizorda yaxshi kino bor ha endi bu vozda gapiradigan bo'lsak there was a good film on tv yesterday evening kecha kechki payt endi bu kecha emas kecha kechki payt yaxshi kino bor edi televizorda deyapti o'tgan zamonda endi agar buni inkor qilmoqchi bo'lsak not qo'shamiz bunda ham xuddi shunday is not bo'lgani kabi was not bo'ladi e ar not bo'lgani kabi were not bo'ladi so'roq qilmoqchi bo'lsak bunda ham xuddi tubi oldiga chiqib qoladi ya'ni was hamda voni oldiga chiqaradigan bo'lsak bu so'roqqa aylanadi qoladi misol ko'ryapmiz ho'p inkoriga im hungry but there isn't anything to eat. mening men ochman lekin yegani hech narsa yo'q ya'ni hech narsa mavjud emas qachon hozir chunki izda gapirdi keyingisi when I arrived at home, I was hungry, but there wasn't anything to eat. Qachonki uyga yetib kelganimda mana demak o'tmishda bu hisoblanadi men och edim mana I am emas i was hungry dedi atay o'tgan zamonda gapirbdi endi there wasn't anything to it ya'ni yegani hech narsa yo'q edi deyapti demak endi so'roq shakli are there any letters for me this morning bu tong menga ha, xatlar bormi deyapti ya'ni hozir tong va tongda uh, kelib turib pochtalyondan so'rayapti deylik bu tong menga xatlar bormi endi the, were there any letters for me yesterday morning kecha ertalab men uchun xatlar bor edimi deyapti demak bu tushunarli menimcha yanada asosiy tushunishimiz kerak bo'lgan hudud esa pastda mana perfekt mavzusi biroz charkashroq bo'ladi o'zi doim o'quvchilarda shuning uchun ham bu mavzuni eshitishdan oldin yana bir perfekt mavzusini bir eshitib olishni maslahat beraman demak ketdik perfektni eslab oladigan bo'lsak o'tmishda sodir bo'lsinu hozirda natijasi ma'lum bo'lsin yoki o'tmishdan to hozirgacha sodir bo'lib kelgan ishlarni gapirmoqchi bo'lsak perfectdan foydalanardik to'g'rimi bu yerda ham xuddi shu qoida qara deyapti luok qara there has been mana nimaga has deyapman iz emas chunki bin turibdi v uch kelyapti there has been an accident qara halokat sodir bo'libdi ya'ni halokat ikki daqiqa oldindir besh daqiqa oldindir o'n minut oldindir bir kun oldindir farqi yo'q lekin ne natijasini bu qachon ko'ryapti hozir ko'ryapti look there has been an accident qara halokat sodir bo'ldi emas bo'lganda emas bo'libdi ya'ni o'tmishda bo'lgan va hozir natijasi ko'rinib turibdi keyingisi this road is very dangerous deyapti davom ettiryapti o'rtog' bu yo'l juda yam xavfli ther bu yerda juda judayam ko'p halokatlar sodir bo'ladi mana o'tmishdan to hozirgacha bo'lib kelgan aniq vaqtini bermasa present perfect degandik yana qaytaraman yangi o'qiyotganlar uchun bundan oldingi darslarda biz present perfectni juda chiroyli qilib tushuntirganmiz imkon boricha shuni bir eshitib qo'yishni maslahat beraman there have been many accidents on it ya'ni bu yerda judayam ko'p halokatlar sodir bo'ladi o'zi degan ma'noda gapirdi there was an accident last night mana endi vaqtni berganligi uchun tepada aytib o'tganimizdek vaqt berilmadi perfect vaqt berildi endi bu pastga o'tib qoldi there was an accident last night o'tgan tunda halokat sodir bo'lgan edi deyapti tushunarlimi shuning uchun ham bat deb beryapti bu narsani lekin aniq vaqtini aytsang bu past aniq vaqtini aytmaydigan bo'lsak va hozirgacha davom etib kelgan sh bo'lsa bu perfekt edi shuni tushuntiryapti demak there has been yoki there have been birlikka ko'plikka ajratilinadi va bu perfekt ma'nosida gapga kirish qism hisoblanadi keyingisi there will be so'zi demak bu bo'ladi kelajakda mavjud bo'ladigan narsa haqida gap ketganda ko'proq ishlatilinadi mana aytyapti do you think sen o'ylaysanki o'ylaysanmi deyapti there will be a lot of people at the party on saturday shanba kungi bazmda ko'pgina odam bo'ladi deb o'ylaysanmi mana will kelajak bi bo'lmoq there bor mavjudlik a do you think there will be a lot of people at the party on saturday shanba kungi bazmda ko'pgina odam bo'ladi deb o'ylaysanmi deyapti kelajakka nisbatan ham bemalol zero will holatda ishlatsak bo'laveradi bunga ko'pgina misollar mer u tomonidan keladi va yana bir qiziq tomoni aynan shu perfektni kelajak shakli hammamizga ma'lum va mashhur ob havo ma'lumotlarida ko'proq keladi we a forecast degani mana shu ob havo ma'lumoti bizdagi shunday tarjima qilsa bo'laveradi bu ham demak o'shandan ma'lumot olib aytyapti merfi ham from the weather forecast ya'ni ob havo ma'lumotidan deyapti qavs ichida keyin ketdi mana tomorrow the weather will be cold ertaga ob havo sovuq bo'lishi mumkin dedi haligi mana bu wide mavzusini bir takrorlab ooinglar agar tushunmayotgan bo'lsanglar tomorrow the weather will be cold buni ellik foiz degandika ya'ni bilmaydi bu hali ya'ni ertaga ob havo sovuq bo'lishi mumkin there will be some rain in the afternoon abedda biroz yomg'ir bo'ladi deyapti ya'ni will mouse mavzusida aytgandek a, should, e, could, hammasini bo'lib chiqamiz foizlarini modal fe'llarni bu yerda mana viga murojaat bo'lyapti va birinchisi mumkin ma'nosida ikkinchisi esa bo'ladi ya'ni bo'lishi mumkin ya'ni abedda abedga vaqtda biroz yomg'ir bo'lishi mumkin deb tarjima qilinadi demak bu zeirani zamonlarda tuslanishi bularga ham xuddi o'sha oltin qoida tubiga yoki yordamchi fe'lga notni no qo'shsak bu inkor oldiga chiqarib qo'yadigan bo'lsak so'roq bo'ladi o'z holaticha kelsa zamonini aniqlab olamiz va merfini o'ng tomonini ishlab turib unga tahliliy yondashamiz nima uchun bunday qilyapman degan savolni berish kerak tahlil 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 mavzularimiz boshida shu tushuntirganimizdayoq biz aytib o'tgandik tahlil to'g'risida va shu tahlilni ko'proq bajaradigan bo'lsak bizda miyada sekin sekin o'zi avtomatika rivojlanib boradi va natija ham shunga yarasha bo'ladi shuning uchun ham maslahat beramiz merfini o'ng tomonini ishlagandan keyin bir tahlil qilib chiqadigan bo'lsangiz mavzuni to'lig'icha o'zlashtirgan hisoblanasiz sizlar mister igis akademiyining murfi uchun maxsus mavzulashtirilgan audiosini tingladingiz e'tiboringiz uchun rahmat